başkanı aybını koyup o ziyini tüzeltiş bilen olur. Mene şey en doğru yol. Sünnet niye oluşu? Alın o ziyini ıslah kılın, kim buranı ıslah kılın? O ziyini ıslah bilen, ben bölgen halde buranı ıslah kılın. Ama o ziyini ıslah izi teşebb koyup, fakat buranı bilen işleyemem demeyin. Onda o ziyinden buzulaz, buranı hem buzulaz. Hadis-i şerifte geledi ki, kimi ki o ziyini ıslah kılsa, Allah o bilen onu atrafındakilerini ıslah kılır diyorlar. Çünkü Celaleddin Rumi'ye dediler ki, ben zekavetliydim. Dünyanı özgertirmekçi buldum. Bugün hikmetliyim ben. Özümünü özgertirip ben. Zekavetliydim yani cemiyetteki şu hatalarını, yamanliklerini, günahlarını görerdim. Şularını özgertirmekçi bulardım. Bütün dünyanı. Aklım yeterdi. Ne doğru ne doğru. Zekavet yetiyordu. Hop şu adam özgertirmekçi buluyken doğru mu? Anlayışı zekavatı anlayıp doğru. Lekin dünyanı özgertirmek, zekavatlı yedim, anlayıp ben hatalarını. Dünyanı özgertirmek için buldum. Özgertirmek için buluş doğru mu? O kişinin halette doğru mu? Bugün şüphe etti. Çünkü zekavatını öz diye etmeydi. Hakkını haklıgını, nahakını nahakıgını bilişiyizi özü, nahakını bertaraf kılıp hakkını tikileşke yetmeydi. Bilişini özü. Ben dünyada böyleyken, o şey, natoğlu işlerde bilmedi, isim, hemen bilmedi değerli. Lekin to'g'rilashga istiq qilishga bilish yetmaydi. Endi hikmatliman, o'zimni to'g'rilayapman, o'zimni o'zgartiryapman. Nima uchun u gap aytganim? Chunki hikmat degani har bir ishni joyiga qo'yib qilish. Hikmat nima? Hikmat ilmni bitta turib oladi. Bilgan narsangizni joyida tatbiq qila olsangiz hikmat bo'ladi. Hikmat nima? Har bir ishni joyiga qo'yib qilish, ilmni joyiga tatbiq qilish. Sunnatni bilasiz. Qanday tatbiq qilishni bilishingiz kerak. Adolatni bilasiz, qanday tatbiq qilishni bilishingiz kerak. Ezgulikni ko'rasiz, qanday tatbiq qilishni bilishingiz kerak. Yomonlikni qanday bartaraf, yomonlikni ko'ryapsiz, qanday bartaraf qilishni bilishingiz kerak. Endi uni siz boshqalarda tatbiq qilishdan oldin o'zingizda qilishingiz kerak oldin. Oldin o'zingizda qilsangiz, siz to'g'ri yo'nalish olgan bo'lasiz, chunki siz oldin o'zingizni isloq qilib, keyin birovga o'sha islohni taqdim qilayotgan bo'lasiz. Bo'lmasa, siz birovni isloq qila olmaysiz. Oshuning uchun birovni isloq qilishdan odam o'zini isloq qilish qiyin o'zi. O'zi bilan nafsi bilan kurashib, istamagan narsalarga undab Allohga bo'ysundirib olish inson o'zini nafsini qiyin narsa. Illo Alloh oson qilganlarga oson bo'ladi. Shuni qilgan odam keyin birovga gapirsa bo'ladi, keyin birovni isloq qiladi. Va u ko'radi keyin, haqiqatda o'zida sinagandan keyin ko'radi boshqalarni qanday isloq qilish mumkinligini. Shuning uchun Alloh taolo ba'zi murabbiy kishilarni yetishtirishda xato qilishiga qo'yib beradi. Toki xato qilsin, keyin o'shini o'zi to'g'rilasin. Toki boshqa xatokor bandalarimni to'g'rilashga unda malaka hosil bo'lsin. Umuman xato qilmagan sof odam bo'lsa, Allohning vahiyisi bilan, ilhomi bilan gina bo'lishi mumkin. Bo'lmasa o'zi tajriba bilan qila olmaydi. Boshqani isloh. Ammo tajriba bilan qilishi uchun o'zini xato qilishiga Alloh taolo qo'yib beradi ba'zi bandalar. Keyin o'sha xatosini to'g'rilab, o'zini isloh qilgandan keyin o'ziga o'xshaganlarni atrofida isloh qilishga unda malaka hosil bo'ladi. Biz kim birovni qor qila oladi? O'zi qor bo'lish kerak uning uchun. O'z umrida bir bor yotlamagan odam ikkinchi odamni qor qila oladi? Yo'q. Chunki u har tanishni o'zi yetmaydi. O'qishni, bilishni o'zi yetmaydi. U Qur'onni yodlab, o'sha yo'lni bosib o'tgan bo'lish kerak. Orada kallasiga kirmay qolgan vaqtlar bo'ladi. Yodlayman desa yodlamagan paytlari bo'ladi. Yodlagan narsalar unutilib ketgan paytlar bo'ladi. Sanoq qilsa ham kirmay qoladigan paytlar bo'ladi. Osongina yodlanib qolgan paytlar bo'ladi. Maydalab yodlashda osonroq, jamlayman desa qiyinlangan joylari bo'ladi. Endi tiklasa hifzni talaffuzi pand berayotgan bo'ladi. Talaffuzini tiklasa hifzi qochib ketayotgan bo'ladi. Hifzini talaffuzini tiklasa tomoq og'rib qoladi. Tajvid bilan o'qigani uchun vaqti kelsa. Ko'rasizmi, shu narsani bosib o'tish kerak. Keyin haligi odam hofiz Qur'on. Endi hofiz Qur'on bo'lib Qur'on butun bo'ldi desa bir yildan keyin qarasa yo'q qo'ygan bo'ladi. Demak, u haligini joylashtirish kerak bo'ladi aqli botinga. Mustahkam qilish kerak bo'ladi. Yodladim deb o'ylab kelib ustoziga o'qib bersa top etib kelmay qoladi. Ustoziga o'qib berib yaxshi bo'ldi deb namozga quloq qoqib Allohu akbar desa yo'qib qoladi. Mana shu bosqichlarni bosib o'tish kerak u. Keyin ikkinchi odamni tarbiya qiladi. Unga keyin bosh og'rib qolgan paytda uka uxlab olgan. Pishmayotgan paytda 30ta sana qilib qo'ygin. Esdan chiqib qolsa 50 tiyotdan o'qib qo'ygin. Jamlanmayotgan bo'lsa bo'lib turib keyin ertasiga jamlagin. 3 kun o'qib berolmasa bir kun oldin tayyorlab qo'ygin.
tahsir qilib qo'ygan. Va hokazo tavsiya bera oladi, kim buni qor qila oladi. Bo'lmasa g'olay o'tiraveradi. Mashinani qush kerak deb. Amma boriga o'zi amma biladi xolos. Yoki uni ham bilmaydi. O'shanaqa odamlar bor, hozir o'zi Qur'onning 3 dan 1ini tugatgan emas, yoki 4 pora, 3 pora, 5 pora o'qimagan. Chala chulpa. Birovni bolasini qor qilaman deb da'vo qiladi. Nari borsa o'ziga o'xshagan chala odamni chiqaradi. Amma ko'ryapsizmi, bitta oddiy qor olish uchun, oddiy boshqa tabib bo'lish uchun, masalan. 1000 ta kitob o'qing, kasal bilan shug'ullanmasangiz davolanmaysiz. Qo'lingizdan shogird chiqmaydi. Demak, bu tabobat masalan insonning tanasini tarbiyalasa, din axloqni, insonning qalbini, botinini tarbiyalaydi. Uni ham inson o'zi bosib o'tish kerak. Men aytadim, tabib tabib emas, boshidan o'tgan tabib deydi. Boshidan o'tsa, ana u odam keyin boshqani oson davolay oladi. Bizi bir og'aynimiz bor, men covid bo'lganda menga tavsiyalar berib davolagan edi. Shu odam o'zi coviddan chiqqan. Covid bo'lib o'zi doktor. Atrofidagilar buni umidini uzib qo'yishgan qaytishidan. Behushlikka tushib, apparatlarga tushib, keyin Alloh shifo berib yaxshi bo'lib ketib, juda ko'pchilikni davolab yubordi. O'sha bitta retsept qildi, o'sha bilan davolab yubordi. O'zi bosib o'tgani uchun kimga muolaja qilgan bo'lsa, hammaga foyda qildi. Ana shunday bo'ladi. Shuning uchun o'zingni isloh qil deyaptilar. Shu qadar o'zing bilan band bo'lki, birovni aybini ko'rishga oshinma. An aybi g'oyirik degani shu. Shuning uchun hadis sharifda keladiki, tuba liman shagala aybuhu shagalahu aybuhu an uyubin nas. Kimniki o'zini aybi boshqalarning aybini istashdan chalg'itgan bo'lsa, o'zini aybi bilan shug'ullanish uni band qilib, boshqani aybini ko'rishga oshinmay qolgan bo'lsa, o'sha odamga tuba bo'lsin. Na qadar yaxshi, yoki jannat bo'lsin degan. Demak, nima qilish kerak? Bunda o'zini isloq qilish kerak. Yonizdagi odam bilan ishingiz bo'lmasin. Mayli, yomonlikni ko'rsangiz qaytaring, qaytarmayman emas. Lekin o'zingizni tark qilib emas, o'zingizni isloq qilish bilan birga. Birinchi o'rinda odam o'zini isloq qilib olish kerak. Shunda kishi boshqalarni isloq qilsa haqqi bor. Shuningdek, odam o'zi yaxshilikni qilmayotgan bo'lsa ham, yomonlikdan qaytmayotgan bo'lsa ham qaytarish vojib bo'ladi. Alohida amal, vojib bo'ladi. Lekin shunga odatlangan odam azobi og'ir bo'ladi. Jannatga ba'zi kishilar kiradi deydim. Bir ahli ilmmi yoyinki bir solih odamni solih emas bir da'vatchini da'vatini eshitib kiradi jannatga deydi. Kirsa uni aslida o'sha yaxshilikka buyurgan, isloh qilgan odam yoki islohga sabab bo'lgan odam o'zi yo'q bo'ladi. Qani u odam desa, o'z do'zaxda deydi. Yo, biz o'shining gapini qilib jannatga kirganmiz o'zi desa, u aytardi-yu amal qilmasdi deydi. Bu endi kam sodir bo'ladi deganimiz. Bu odamdan masalan bitta ikkita odam ta'sirlanib qolishi mumkin. Asli hidoyat yozilganlar. Asli hidoyat istayotganlar. Bu odamlar shaytondan ham, shaytonning gapidan ham hidoyat topaveradi. Lekin odamlarni asli qalbini isloh qilib, ularni tarbiya qilish uchun inson o'zi isloh topgan, o'zi tarbiya topgan bo'lish kerak. Payg'ambarlarning sunnati shu. Shuncha aytadilarki, o'zingni tuzatish bilan ovora bo'l. O'zini tuzatish qanaqa bo'ladi ta'sirlar? Ko'zingizni gunohdan tiyasiz. Qulog'ingizni gunohdan tiyasiz. Tilingizni gunohdan va behuda narsalardan tiyasiz. O'zini isloh qilish shunday bo'ladi. Isloh qilish degani bu chiroyli kiyinish emas. A'zolaringizni gunohdan va behuda narsalardan to'xtatasiz. O'rniga albatta bekor qolmaysiz. O'sha a'zolarni xayrli ishlar bilan band qilasiz. Tilni zikr bilan, Qur'on bilan, yaxshi so'zlar bilan. Tanangizni birovga yordam berish, birovning xizmatini qilish yoki namoz o'qish, ibodat qilish bilan. Tilingizni zikr bilan yoki odamlarga yaxshi so'z aytish bilan. Mana shu isloh bo'ladi. Qalbingizda birovga, biror kishiga nisbatan g'ashlik qolmasligi bilan, biror kishiga nisbatan hasad qolmasligi bilan. O'tgan bo'lsin, tirik bo'lsin, katta bo'lsin, kichik bo'lsin, hech kimga hasad qilmaysiz. Kimgaki hasadingiz bo'lsa, o'sha hasad qilayotgan odamingizni haqqiga duo qilasiz. Kimdandir o'zingizni ustun bilayotgan bo'lsangiz, buni o'rtog'ingizni bilan siz bilan yuribdi. Men bundan yaxshiman degan xayol keladi. E'tibor qilingda, juda ko'pchilikdan o'zingiz yaxshi deb o'ylaysiz. E'tibor qilingda. Juda ko'pchilikni bundan o'ylab, bundan ko'ra men yaxshi odamman deb o'ylaysiz. Madam shu o'y bor ekan, o'sha odam kibrli bo'ladi. Ko'zingiz tushganki odamni, musulmonni bu mendan yaxshi deb bilishingiz kerak. To'g'ri xatosi bo'lishi mumkin. Xatosini to'g'rilab qo'yavering. Boshqa jihatdan mendan yaxshi bo'lish kerak bu deb qo'yasiz. Endi kimdandir o'zingizni baland tutgisi kelyapti. O'sha odamning xizmatini qilib qo'yasiz. Kavushini to'g'rilab qo'yasiz. Kiyimini yuvib berasiz. Bir kun ovqat olib kelib, xizmatini qilasiz.
Toyinki kalbingizde o kibir qolmasin. Ana shunday muolaja qilib o'zini isloq qilish shunday bo'ladi. Bir yomon odatga odatlangansiz, o'sha odatni qat'iy kesasiz. Tushunarlimi? O'zini isloq qilish shunday, o'zini a'zolarini isloq qilish bo'ladi. Tashqi a'zolari va ichki qalbini isloq qilish bo'ladi. Ana shun bilan band bo'lsangiz, o'zi birovga oshinmaysiz asl. Biz agar o'zimizni aybimizni doq tahlil qiladigan bo'lsak, birov haqida fikrlashga vaqtimiz bo'lmaydi. O'zingizni isloq qilganingizdan keyin marhamat boshqalarni islohiga o'tishingiz mumkin. Alloh o'zi siz bilan isloq qiladi boshqalarni.